Sen bu yerde nima qilyapsan? O skirt meni erim oldiga qaysi bet bilan kelding? Menda bet g'urur nima qilsin? Hamma senda-ku. Yetib olasan? Men ularning xotiniman, kuniga ruxsat berishmaydi menga. Qayodagi qalang'i qasang'lar kirib chiqishyapti, kuniga menga ruxsat berishmaydi. Meni shunaqa tanishlarim bor. Birinchi suddan keyin oq. Oq chiqib ketaman seni. Ish bilan ketganda ko'chaga. Hozir kelib qolsa kerak, xudo xohlasa. Hali men ruhan tayyor emasman. Ozgina vaqt bersangiz yaxshi bo'lardi. Yusufing kamida 5-6 yilga qamalib ketadi.